Assalomu alaykum barchaga. Biz hamma yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ana daqiqalarda Jizzax viloyatidan gapiramiz. Ko'rib turganingizdek, Paynet kompaniyasining Jizzax viloyatidagi mintaqaviy filiali ofisidamiz va mana shu jarayonda biz Paynet xolis start sizlar uchun yaqingi aksiyalarni e'lon qilgan. Mana shu aksiyalarda ishtirok etgan g'oliblarimiz tayyor, aniq bo'lgan va Jizzax viloyatidagi g'oliblarimiz biz aniqlaymiz. Hammasini chiroyli sovg'alar bilan taqdirlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Demak, hurmatli ishtirokchilarimiz, biz eng katta sovrinimizni g'olibini taqdirladik va 50 million so'm egasi va bu insonimiz Yuzalamiz Mirzohid aka, mana shu sovg'aga qanday erishdingiz? Avvalambor assalomu alaykum. Birinchi bo'lib Paynet xolis. Paynet o'zing ilovasi o'tkazdim va xolisdan ro'yxatga o'tdim. Bu ilova menga ko'p yutuq olib keldi. Birinchi o'rinda buxgalteriyani tez yurgizdi. Ortiqcha buxgalteriyaga xarajat qilmadim. O'zim chorvachilik bilan shug'ullanaman katta. U chorvachilikda kelayotgan buxgalter u pullarni soliqdan to'lash bor. Ilova cho'tka ekan. Zo'r ekan. Yurtdoshlarimizga tavsiya berasizmi, yo'qmi? Albatta tavsiya beraman. Ortiqcha buxgalter ishlatib o'tirgandan ko'ra, ortiqcha sarmoya kirgizgandan ko'ra, Paynet ilovasi xolis zo'r ilova. Buxgalterlik ishlaringizni yurgizadi va kelayotgan pullar qayerga ketgan aniq-aniq aytib beradi. Va qancha daromad qilgansiz bir oyda, qancha chiqim qilgansiz. Shu bo'yicha ko'rsatiladi. Demak, endi bu 50 million so'mni g'olibisiz. Sir bo'lmasa, bu pullar nima qilasiz? O'shagina chorvachilikka. Yana tadbirkor baribir tadbirkorlikka uradi. Pulni pul topadi deydigan maqolimizga amal qilamiz. Shartimizni g'olibi 50 million so'm pul yana bir bor tadbirkorlikka, sarmoyaga tikadi degan umiddamiz. Hammaga omad tilaymiz va shu o'rinda esa Paynet kompaniyasiga ham alohida minnatdorchilik bildirib qo'yasiz. Paynet kompaniyasiga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Ishlab chiqargan ilovalari, platformalari ajoyib.